Assalomu alaykum hammaga. Charchamoqchilar. Mani kanalimdagi a'zolarga ba'zi maslahatlarimni ayamaymiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha birinchi ko'rayotgan bu videoni birinchi marta ko'rayotganlar bo'lsa, anaqa qilib qo'yishinglar kerak. Pastda podpisatsiya bosilgan, podpisatsiya qizil yozuvda yo obuna bo'lish deb yozilgan, o'shani bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa men sizlarga yaxshi narsani ko'rsataman. Zubur Mata blogi. Blogi kelgan. O'sha narsani sizlarga sifariga qilib ko'rsatib, chotga qilib beraman. Xudo xolasa. Mana qaranglar. Mana. Bu yorilib ketgan. Yorib chiqqan. Bu yorib chiqqan nimadan yorib chiqqan? Bu oborot balandligidan yorib chiqqan. Boshqa narsadan emas. Faqat oborot balandligidan yorib chiqqan. Bunu bo'lagi yo'q ekan, chugun bo'lagi. Mana bu men yasadim buni. Xo'p, bundoqmidi, qandoqdir turardi bu. Menimcha shunday bo'lsa kerak. Mana sizlarga yasab ko'rsatib qo'ydim. Bu temir oddiy. Yo'q, chugun, yo'q, temir. Shunday bo'lib, xudo xolasa sotilar. Sizlarga ko'rsatib beramiz. Chugunni avvalasi svarkani boblayman. Haqiqatan ham chugunni qila olaman. Chugunni qilib yuraman deydigan professionalroq odamga qildirtiringlar. Keyin ertaga chuguninglarni svarka qilib, qilsa ham o'xshamay. U anaqa qilaversa, shunaqa mana xudo xolasa mata blogini qilib qo'ydik. Hech qanday tirishinlar yo'q. Tirishinlar yo'q. Endi xudo xolasa blogiga navbat. Blogiga navbat endi. Avnaqasiga navbat nima edi? Gurzovaliga. Xudo xolasa. Bu yog'ini mana svarkalab qo'ydik, xudo xolasa svarkalab, chotga qilib, kraskalab, gruzik vali ham qiyshaygan edi. Gruzik valini ham bemalol yumshoq aylanadigan qildik. Bukilib ketgandi. Zakonni bo'ldi xudo xolasa. Endi bu yoqqa sistemasi yig'ilsa, sistemalari, vallari qo'yib qo'yilsa bo'ldi xudo xolasa. Nega sotib ketaveradi? Mana shunaqa qilib bloglarni qilib berish bo'lsa ham, aytaverasizlar, mana shunaqa qilamiz, sekin. Mana shunaqa qilib beraveramiz, endi nima qilamiz? Olib kelolmasanglar, katta jasadi bilan. Qayin buyog'ini yig'aylikchi. Mana xudo xolasi yig'ib qo'ydik. Rasvir val yumshoq ishlagandan ana qo'yib yorsa orqaga qaytadi. Agar rasvir val yumshoq ishlamaganda qo'yvorsa orqaga qaytmasdi, tiralib turaverardi. Mana qo'yvorsa orqaga qaytadi. Ko'rdinglar? Mana xudo xolasa yig'dik. Mana gurzigini to'g'rilab hammasini joy-joyiga qilib bo'ldi, bu ishlashga tayyor. Xudo xolasa egasi yig'ib to'g'rilab yuvib tozalab bitta chiroyli qilib hammasini qilib yuvib qilsa yurg'izsa ishlaydigan bo'ldi xudo xolasa. Xudo xolasa ishlaydi, zakonni bo'ladi. Shunaqa
bloglar bu bo'lmaydi juda la korobkalar. Shunaqa maydalangan holatda olib kelsanglar ham ko'taraveramiz yechilgan holatda. Lekin maslahatim butun holatida yig'ilgan holatda olib kelsanglar rozi bo'lmasdan bu yaxshiroq bo'ladi. Yana o'zingiz bilasizlar. Shunaqa onaqani ham ko'taraveramiz. Savol javoblar bo'lsa kommentariya yozib qoldiringlar. Like bosishni esingizdan chiqmasin. Podpisatsiyani ham bosib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'yinglar deganim. Sog' bo'lasiz, omon bo'lasiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Tinch bo'linglar.